Xorijdan olib kelinayotgan oziq-ovqat mahsulotlari fitosanitar sertifikati va karantin ruxsatnomasiga ega bo'lishi kerak. Biroq gohida chegara maskanlarida bunday hujjatlar bo'lmagan mahsulotlarni olib kirishga urinish holatlari ham uchrab turibdi. Jumladan Toshkent viloyati yallama o'simliklar karantini chegara maskanida Xitoy davlatidan kelayotgan yuk mashinasi karantin nazoratidan o'tkazilganida 21800 kg sarimsoq piyozi borligi aniqlandi. Ushbu mahsulotning fitosanitar sertifikati mavjud, ammo karantin ruxsatnomasi yo'qligi sababli vaqtinchalik to'xtatildi. Bundan tashqari Rossiya Federatsiyasidan Qozog'iston davlati orqali kelayotgan Mercedes rusumli yuk mashinasi to'xtatilganda Respublikamiz hududiga olib kirilayotgan yog'ochlarning karantin ruxsatnomasi yo'qligi aniqlandi va uning respublikaga kirishi vaqtincha to'xtatildi. Shuningdek, Rossiya Federatsiyasidan yurtimizga kirib kelayotgan yana bir yuk mashinasi karantin ko'rigidan o'tkazilganda avtotransport bagajida 1 kilogrammli polietilen paketlarda ukrop urug'i borligi ma'lum bo'ldi. Haydovchidan ushbu urug'larning karantin hujjatlari so'ralganda haydovchi hech qanday hujjatlarni taqdim eta olmadi. Shundan so'ng ushbu urug'lar qonunchilikda belgilangan tartibda dalolatnoma rasmiylashtirilib, urug'lar yoqib yuborish yo'li bilan yo'q qilindi.